bo'ldi, to'xtat. Kerak emas, bo'ldi. Boyda uje yopdik, temani yopdik. Qaysi bir nima qilar boshqalar, unsizlar, qaysini tayyorlasa farqi yo'q. Bobur Qurbonovni Shohasanga qarshi zamin tarzda jang qilish kerak bo'lgani, Bahromjon Mashrafovni navbatdagi jang sanasi, Edilesen Gulov MP7 turnirdan so'ng izoh berdi. Video davomida batafsil gaplashamiz. Do'stlar, eksklyuziv kontentlar uchun kanalimizga obuna bo'lishingizni va har videoda like, comment qoldirib aktivlik bildirishingizni so'rab qolardim. Biz siz uchun harakatdamiz. Demak, yarim o'rta vaznda O'zbekistonlik aralash jakka kurash ustasi Bahromjon Mashrapov navbatdagi jangini 17 fevral kuni Indianapolisda tashkil etilayotgan LFA 153 musobaqasi doirasida mezbon yurt vakili Logan Urbanga qarshi o'tkazadi. Ushbu turnirni UFC Fight Pass tomonidan translyatsiya qilinadi. Logan Urban faoliyati davomida UFCga yo'llanma beruvchi Dana White Contender seriyasida ham jang qilgan, lekin uning jangi natijasi bekor qilingan. Bahromjon Mashrapov so'nggi bor 2022 yilning 19 avgust kuni Alabamada tashkil etilgan B2FC 273 musobaqasi doirasida amerikalik Tyson Wilderga qarshi jang qilib nokaut evaziga g'alabani qo'lga kiritgandi. Qizig'i, Logan Urban ham oxirgi jangini aynan 19 avgustda o'tkazgan, faqat boshqa ligada Ryan Cherboysga qarshi oktagonga chiqqan va hakamlar qarori bilan g'olib bo'lgan. Edil Esengulov o'zining Instagram sahifasida ushbu videoni joylab, ostida chiqishimni kuting. Men o'zimga tegishli bo'lgan narsani kuch bilan olaman va siz faqat kerakli daqiqani kutishingiz mumkin. Mening kamarim, mashinam, qoidalarim. Agarda yo'lda kimdir bo'lsa, omolda o'ynamang va adolat g'alaba qozonadi va menga tegishli bo'lgan hamma narsa beriladi deya Otabek Muhammadaliyevich va Oybek Qosimovdan belgilab qo'ygan. Gaplardan bilishimiz mumkinki, Edil kamar uchun boshqalar jang qilayotgandan norozi, chunki u Hamzat bilan jang qilib, so'ngra Bobur bilan kamar uchun jang qilish kerak edi. Hamzatga qarshi jang bekor bo'lgach, Edil haqida boshqa MPLda gap-so'z ham bo'lmayapti. Lekin ko'pchilik MMA muxlislari Shohasan Mirzamatovni Edilga qarshi revansh jangini kutishmoqda. Shohasan esa shunday dedi: "Chempionlik jangda kim bilan jang qilish xohlaysiz?" "Vashe farqi yo'q, hamma to'g'risi. Qaysi biri nima qilar, boshqalar Do'stlar, bu borada siz qanday fikrdasiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. Bobur Qurbonov ham Olam Sport saytiga bergan intervyusida Hamzatni o'rinda Shohasanga qarshi zamin bo'lib chiqishga ham tayyor bo'lgani, bu haqida ruxsat so'raganini ham gapirib berdi. Ramazon Temirovga aytdim, Ramazon bor ayt dedim. Men chiqaman, mayli dedim. Faqat generalda yaxshi qilib bersa, riskovat qilganimga arzisin shu narsa dedim. Hali boribdi da Ramazon Bobur aka chiqaman deyaptilar, Jasur aka Alijonov Bobur aka chiqaman deyaptilar, hali general haqida gapirgani yo'q. Bobur aka chiqaman deyaptilar desa, yo'q, bo'ldi, to'xtat. Kerak emas, bo'ldi. Boyda uje yopdik temani, yopdik. Shuning uchun bo'ldi, Bobur tayyorgarlik ko'rsin, boshqa planimiz bor Boburga deyilgan, bo'ldi. Keyin yana bir so'rab ko'rdik, yo'q deyishdi. Keyin aralashdi. Eshitganingizdek, Bobur Qurbonov ham Liboyga qarshi jang qilishga tayyor. Endi MPL rahbarlaridan kimni kimga qarshi qo'shni shunchaki kuzatamiz. Qaytganicha Murodov professional liga turnirlarida jang qilish istaklari uchun Jasur Alijonov zaifga tashlashni va qanday ishtirok etishni ko'rsatib berdi. Hammaga omad. Assalomu alaykum hammaga. Murodov professional ligasida qatnashmoqchi bo'lgan sportchilarning diqqatiga. Biz sportchilarni qanaqa qabul qilamiz? Biz sportchilarni trener va menejer orqali qabul qilamiz. Hozir bitta yangiligim bor. Silka qoldirama, shu silkaga kirasizlar, o'zingizlar to'g'ringizlar batafsil ma'lumot berasizlar. YouTube'dagi jangilan silkasi topology bo'lsa, topology, sherdog bo'lsa, sherdog silkasini berasizlar va qo'lni anketadan to'ldirganingizdan keyin bizani menejerlar sizlarning anketalarni ko'rib chiqadi. Qaysi sportchi professional uringda bo'lsa, tayyor bo'lsa, bizani jangimizga qoniqtirsa va biz shu sportchi bilan kontrakt tuzamiz.